Assalomu alaykum barchaga. Mana Python dasturlash tilining ikkinchi darsiga ham yetib keldik. Biladigan bo'lsak, o'tgan mavzularda PyCharm dasturini o'rnatgan edik va print funksiyasi bilan tanishib chiqqan edik. Bugungi mavzumizda esa ma'lumotlarimizni o'zgaruvchilarga yuklash va ma'lumot turlarini aniqlash qismlarini ko'rib chiqamiz. Demak, PyCharm dasturimizga kirib olamiz. PyCharm dasturidan maxsus alohida Python fayl ochib olamiz. Istalgan nomingizni berishingiz mumkin. O'zgaruvchilar, demak o'zgaruvchilar deb kiritdim. O'zgaruvchilar papkasi menda allaqachon tayyor, siz shunday qilib ochib chiqishingiz mumkin. Demak, o'zgaruvchilar 5 turga bo'linadi. O'zgaruvchilar, demak o'zgaruvchilar 5 turga bo'linadi. O'zgaruvchilar 5 turga bo'linadi. Ular matn ko'rinishidagi ma'lumotlar, butun son ko'rinishidagi ma'lumotlar, haqiqiy son ko'rinishidagi ma'lumotlar va mantiqiy qiymat qaytaradigan ma'lumot turlari va array, ya'ni massivlar bilan tanishib chiqamiz. Demak, bugungi mavzumiz asosan real, integer va string bilan tanishib chiqamiz. Demak, ushbu ma'lumotlarimiz ushbu turlarga bo'linadi, 5 turga bo'linadi har qanday ma'lumot turimiz. Endi esa biz siz bilan bularni qanday ishlanishini ko'rib chiqamiz. String bu matn ko'rinishidagi ma'lumotlar sanaladi va o'tgan mavzuda biladigan bo'lsangiz, print yordamida biz ma'lumotlarni chiqargan edik. Matn ko'rinishidagi ma'lumotlarni chiqargan edik. Demak, assalomu alaykum. Demak, chiqaradigan bo'lsak, ko'rib turganingizdek assalomu alaykum deb chiqarib bermoqda. Endi bu matnimizni turini aniqlamoqchi bo'lsak, type yordamida aniqlashimiz mumkin. Demak, type yordamida aniqlashimiz mumkin. Demak, type bosadigan bo'lsak, ko'rib turganingiz str, ya'ni ingliz tilida matn so'zining 3 ta bosh, demak 3 ta harfini, bosh 3 ta harfini o'z ichiga oladi. String, str. Ya'ni ushbu ko'rinishda berishingiz mumkin ekan. Keyingi ko'rib chiqadiganimiz integer, ya'ni butun sonlar bilan tanishish. Butun sonlar, demak, ixtiyoriy bitta sonni kiritamiz, 5. Demak, endi esa buni konsolga chiqaramiz, 5. Ko'rib turganingizdek 5. Endi esa bu sonimizning turini bilmoqchi bo'lsak, type yordamida aniqlab olamiz. Type yordamida aniqlab oladigan bo'lsak, ushbu ma'lumot turi butun sonlarga tegishli ekan. Ya'ni 5 deb kiritgan sonimiz butun son ekan. Va real qismiga keladigan bo'lsak, yana bir chiqarib ko'ramiz. Demak, 5.7 sonini kiritmoqdamiz. Endi esa konsolga chiqarib ko'ramiz. Ko'rib turganingizdek 5.7 chiqib ko'rinmoqda. Endi esa bu ma'lumot turini, demak, bu ma'lumotimizni turini bilmoqchi bo'lsak, type yordamida aniqlab olamiz. Type. Demak, turini bilsak, float, ya'ni float, real, ya'ni haqiqiy qiymat qaytaradigan, demak, o'zgaruvchi ekan, ya'ni haqiqiy qiymat ekan. Biz real deb atamaymiz, float deb ataymiz dasturlash tilimizda. Lekin integer butun sonlar uchun biz int deb ataymiz. Matn ko'rinishidagi ma'lumotlar uchun esa str, ya'ni bosh harflarni olamiz. Lekin real uchun biz float deb ataymiz, haqiqiy qiymatlar. Haqiqiy, demak, ma'lumot turlariga tegishli ekan. Demak, 3 ta qism bilan tanishib chiqamiz bugungi darsimizda. Endi esa biz siz bilan ma'lumotlarni o'zgaruvchilarga yuklashni ko'rib chiqamiz. Ma'lumotlarni, demak o'zgaruvchilarga yuklash. Demak, ma'lumotlarni o'zgaruvchilarga yuklashni ko'rib chiqamiz. Qanday qilib yuklashimiz mumkin? Ixtiyoriy turdagi, demak, qarang,
Siz ixtiyoriy ma'lumotni kiritmoqdasiz. Lekin nima uchun Python tushunmaydi sizni? Python o'zi nima? Pythonga tushuntirib bera olishingiz kerak. Pythonni tasavvur qiling. A deb tasavvur qilsak, biz ixtiyoriy Python tushunadigan birorta harfni belgilab olamiz. Ya'ni Python sen A ni tushunasan. Men esa 45 ni tushunaman. Endi bir-birimizni tushuna olmayapmiz. Bir-birimizni tushunishimiz uchun nima kerak? Bizga tenglik kerak. Endi esa biz bir-birimizni tushunamiz. Demak, men aytmoqdaman 45. Men tushunaman inson tilida, lekin dasturlash tilimiz A ni tushunadi. Ya'ni aytmoqchi emasman ma'lum tilga ega deb. Lekin u uchun maxsus bitta o'zgaruvchi yaratib olishimiz mumkin. Bular harflardan iborat bo'ladi. Demak, sen shuni tushunasan deb unga bitta demak o'zgaruvchi qo'yib qo'yamiz va biz 45 ni tushunamiz va o'rtada bog'liqlikni amalga oshiramiz. Mana ushbu ko'rinishda amalga oshirishimiz mumkin. Keyingi esa 87. Demak, yana yuklab oldik. Men 87 ni tushunaman, lekin sen tushunmaysan 87 ni. Chunki sen Pythonsan. Senga buni men boshqacha qilib berishim kerak. Ya'ni mana ushbu ko'rinishga uzatmoqdaman, yuklab olmoqdaman. Ya'ni b qiymati endi 87 ga teng. Ya'ni b ni 87 deb tasavvur qilib keta olaman. A ni esa 45 ga teng, ikkalasi bir-biriga teng. Ya'ni bog'liqlik o'rnatib oldim. Endi esa ikkalasini qo'shib qo'yishim mumkin. Ixtiyoriy uslubda qo'shaman, ayiraman. Mana ko'rib turganingizdek natijamiz tayyor ekan. Ushbu ko'rinishda ma'lumotlarni amalga oshirishingiz mumkin. Demak, endi esa str, ya'ni string turidagi ma'lumotlarni ko'rib chiqamiz. Demak, ularni ham maxsus demak o'zgaruvchilarga yuklab olishimiz mumkin. Men salom degan so'zni tushunaman, lekin sen tushunmaysan salomni. Shu sababli men sen tushunadigan A ga beryapman. Seni qo'ling A, meni qo'lim salom. Biz bir-birimizni tushunmayapmiz. Tushunishimiz uchun esa tenglik kerak. Endi biz bir-birimizni tushundik. Bu degani bizda kelishuv bor. Biz bir-birimizga tengmiz. Xohlasak biz salomni salom deb olib ketamiz. Xohlasak ayni ham salom deb olib ketishimiz mumkin. Endi esa print bosamiz. A ni chiqaradigan bo'lsak, demak salom deb chiqarib berar ekan. Ko'rgan bo'lsangiz salom deb chiqarib berar ekan. Endi esa biz demak float ma'lumot turi bilan, ya'ni real haqiqiy sonlar bilan demak ma'lumotlarni amalga oshiramiz. Demak haqiqiy sonlar real. Demak dasturlash tilimizda float deb ataymiz. Demak A ni 5.7 ga tengladim, B ni esa 7.8 ga tengladim. Endi esa bularni chiqarishim mumkin. A qo'shilmasida B. Ko'rib turganingizdek 13.5 qiymati kelib chiqmoqda. Yana aytib o'tganimdek 5.7 ni men tushunaman, lekin sen tushunmaysan. Senga tushunishing uchun men tenglik bermoqdaman, ya'ni qo'l uzatmoqdaman. Sen ham qo'lingni menga A bilan ber. Mening qo'lim 5.7, sening qo'ling A. Lekin biz bir-birimizga qo'l uzatishimiz kerak. Bu esa tenglik bilan amalga oshiriladi. Ko'rib turganingizdek ikkalasi ham bir-biriga teng bo'ldi. Bu yerda esa print funksiyasi yordamida qo'shib qo'ymoqdaman. Ko'radigan bo'lsangiz ushbu usulda amalga oshiriladi. Endi esa ushbu ma'lumotlarni yana bir bora qaytarish sifatida turlarini yana aniqlashni qaytarib olamiz. Demak, bu yerga yana demak chiqaradigan bo'lsak, ushbu ko'rinishda demak chiqarib oldim. Endi esa bularni turini bilishim kerak ekan. Bu ma'lumot turlari. Demak, barchasini bittada chiqarib qo'yaman hozir sizga. Type. Buni ham turini ber menga. Demak, bu kerak emas. Demak, real. Uzr so'raman. Demak, real ham kerak emas. Demak, buni ham turini bilishim mumkin. Demak, turini bilamiz va uchala ma'lumot turini ketma-ketlikda turlarini aniqlab chiqamiz. Demak, chiqaradigan bo'lsak,
Demak, birinchi ma'lumotimiz integer butun, ikkinchisi matn ko'rinishidagi ma'lumot, uchinchisi esa haqiqiy son ko'rinishidagi ma'lumot klassga tegishli ekan. Bu klasslar to'g'risida keyinroq obyektga yo'naltirilgan dasturlash tilida ko'rib chiqamiz. Shu bilan darsimiz yakunlandi. Keyingi darslarda ko'rishguncha